Salom do'stlar, sizlar bilan men Asadbek. Bugungi videoroligimizda o'tgan safar qilgan nima desam bo'ladi, anaqamizni qo'yamiz. Uni endi nima edi? Ha, tirik kichik orol tirik qolish asri uchun 4-qismi chiqdi. Endi 5-qismi chiqyapti mana. Уже mana tirik qolishda men kirdim. Hozir biz endi yonimda sherigim ham qo'shiladi. Abdulloh, salomlash. Yo do'stlar, sizlar bilan yana Abdulloh Minecraft. Bugungi videoroligimizda men bu uylar bizdaman. Abdulloh, tashqariga chiqib, sen bor blok topib kel desam, kechqurun chiqib kelib bitta uxlaylik. Uxla. Odam. Mana bir do'stlar, endi maza qilib endi bu videoroligimizda ko'rib rohatlaning. Hamma miyaga tashvishlarni chiqarib yuboring. Bugungi videoroligimizda faqat dam dam dam. Abdulloh, sen faqat bizga blok yig'ib kel, bor boshqa qishloqdan. To'xtang. Men hozir birinchi o'rinda qiladigan ishim blok olib tepaga tepaga narsa quraman. Hozir men naqa yasayman. Men qarmoq yasab, qarmoq bilan yasab bo'pti. Qarmoq yasayman. Keyin men bugungi kunning oxirigacha baliq tutaman. Yo'q. Nima bo'pti, mayli, men tepa qavat quraveraman. Do'stlar, bu videoni mana shu qismi oxirgi bo'ladi. Keyingi qismida nima desam bo'ladi? Keyingi qismlarda boshqa videolar olamiz. Har bir xil videoni olaveramiz. Keyingi qismi nimadan iborat bo'ladi? Keyingi qismi jang bilan o'tadi. Jang, jang, jang bo'ladi-yu. Faqat jang bilan o'tadi. Bor, ketaver. Baliq chiqmaydi. Baliq chiqyapti, ikkita baliq tutdim. Qani? Qo'limda hozir chiqyapti. Nega tutishingiz? Bu yerda zombi bor. Ya du, vo tegdi. Vo bittalar desam yo'q. Toq $100. Ha, turlar bittada uraman xudo xolasa. Toq $100. Voy! O'ldirdim. Qaranglar, vani qo'y, vuy, men Asadbek deyishadi meni. Mo'jalla o'ldirdim Abdulloh. Toq $100. Ya du. Vo, tegdi. Ko'rganlar bo'lsa tegdi. Vo, tegdi, o'ldirdim. Menimcha biznesman biladi bu. Ana, vo, ikkita o'q bilan o'ldirdim. Yo'q, deydigan joy shu bo'lsa kerak edi. Osmondan nimadir, vo, ko'rdingizmi, osmondan nimadir uchib turib yerga tushib ketdi. Nimaligini bilganim yo'q lekin. Ha, mayli, hozircha endi bizda mana ular nima Abdulloh? Nima? Va bu hozir endi bu do'stlar, mana hozir bu Abdulloh bu yerga nima qilib turuvding? Mayli, ha, non ekmoqchi edim. Bular nima Abdulloh? Shakar qamish. Ha, mayli. Men hozir bu yerda nima qilmoqchi edim, ha? Men hozir shakar qamishlar hammasini yig'ib kelaymi? Pastda nima bor? Yonyapti. Pastda? Ha. Bo'ldi, men olaman ularni. Ha, siz oling. Ha, daraja shekilli. Ha, daraja ekan. Ha, anaqani zombini o'ldirdim-da. Ha. Abdulloh bor, seni uyindagilar chaqiryapti. Men o'ynab turaman. Hozir. Ha, tepaga, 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 tepaga. Yo'q, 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 uryapti. Chaq. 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 Mana men yana qaytib keldim. Ha, qaytib keldingmi? Ha. Mana nima, men ham rostdan qiziqdim. Ya mayli. Hozir bu yerda nima qilamiz Abdulloh endi? Men tepaga uy quraveraymi? Ha, uy quraysiz. Men kerakli narsalarni yig'aman. Menga hamma anaqa nima edi? Daraxtlarni yig'ib olib kelib bering. Abdulloh, men o'zimga faqat hozircha men anaqa qilamoqchiman. Tepa qavat qilmoqchiman, tepa qavat. Yo, ichkaridan qilaylik tepa qavatni. Ha, ichkaridan qilamiz. Ha, bo'pti. Ikkinchi xona qiling. Da, tepa qavatdan qilamiz. Yadu, qayerdan qilsam bo'larkin a? Bilmam. Mana, mana shu yer yaxshi. Mana shu yerdan. Qani bitta zina o'tiribmiz, turamiz. 1 2 3 4 Shakar qamishimiz ko'p 5 bo'lib ketdi. 6. Uy. Ha, tepani buzish kerak-ku. Voy, voy, tog' tog' tushdi öyle. Mana, mana shu. Abdulloh, shu mana shu nima qilmoqchi eding sen? Buni qara qilib qo'ygan joyingni. Qayerga? Mana, mana, qanisan sen? Mana, hu, mana menga qara. Non ekmoqchi eding, a? Yo'q, yakka men daraxt ekmoqchi edim. Ha, bo'pti, mayli. Hozir mana bu tayni sirli joy qilamiz, sirli joy. Yadu. Voy. Chaqız dollar. Ha ha ha, deb aytdi-yu. Uyga kirdingmi? Men bloylarni hammasini olyapman, tegma bloylarga. Bloy olma. Ha, mayli, hozir endi hamma bloyni olib olganimdan keyin. Voy, to'libdi. Ha, buni qo'yamiz, divanni qo'yamiz. Ovqatlarni, patlarni qo'yamiz. Keyin bo'ldi, qolgan bloy hammasi menga kerak. Tomga men tepaga uy quraman. Xo'p. Bo'ldi, men ketdim. Uji, assalom do'stlar deb. Salom, salom deb. Lekinda, na hozir biz. Mana. Mana hozir. Ha, hozir qanday qilsam bo'larkan? Abdulloh aka, 2 xonali qilaymi, 1 xonalimi? 2 xonali qilavering. Hozir shu yerga bir to'rt burchak qilib uy quraman. Do'stlar, mana men qilib bo'ldim, kech kirib qoldi. Yur Abdulloh, uxlaylik endi. Keyin menga o't kerak bo'ladi. Mana do'stlar, sizlar bilan mazza qilyapmiz bugungi video roligimizda. Hamma qiziqarli degan umiddaman. Qoramidan bu do'stlar, men sekin boryapman, chunki o'zingiz bilasizlar, yonimda chuldirvaqalar ko'p. Shuning uchun uxlaymiz. Ya, uxlab turdik. Men tepani davom ettiraman, Abdulloh. Abdulloh, ey. Mana, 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 mana. Ha, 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 ha. Ha, hali o'zgaribdimi? Hayda, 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 hayda. Dun, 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 dun. Ha, nima bo'lyapti? Ha, seni qarayu, menga qara. Hey, sen bor tashqariga chiqib ket, bor. Tashqariga chiqib ket. Bo'pti, baqiraverma. Men ketdim. Men bu yerga tomini qurishni boshlayman. Do'stlar, qarang, tomini qurishni boshlayapman. Hozir bu yerga tomini qurib bo'lgandan keyin bu yerda chiroq ham qo'yishimiz kerak, dada. Do'stlar, tashqarida yomg'ir yog'ordi. Endi biz ukam boring, naryoqda o'ynang. Do'stlar, ukalarim bor yonimda. Shuning uchun voy, qip-qorong'i bo'lib qoldi-ku. Ya. Vau! Asadbek akam bilan mening ukam rosa rosa baqiradi. Shuning uchun ularga e'tibor bermanglar. To'g'ri. Do'stlar, bu yerga sandiq qo'yamiz, sandiq, tepa qavat. Sandiq. Qani sandiq? Mana yonida ketyapman. Hamma daraxtlarni ekib qo'ydim. Vo, daraxt. Men uyga kirdim. Voy? What? What? What tower? O'sdimi? Ha, uni qara. Chattoligini qara. Qanaqa uy, hey. Bu yonidalar ham daraxtmi? Yonidalar ham daraxtmi? Ha, hammasi daraxt. O'samiki? O'sadi albatta. Zo'r. Men bularni hammasini o'yaman endi. Yo'q, men olaman, mana bolta olib keldim. Menda bolta yo'q. Menda bor bolta. Ber menga. Bitta xulosda. Bo'pti, o'zing qilar. Ey, menda ikkita ekan. Bu men. Men. Men kerak emas. Oling. Yo'q, kerak emas. Men nima qilib ketyapman? Mana yetim zombini o'ldirmoqchiman. Asadbek aka, siz tosh qazing, toshimiz ham kam qolibdi. Zombini o'ldirib oling. Yo'q ekan toshimiz. Zombini o'ldirib oling. Men mo'ljalimga qo'yil. $9. Alloh, jonim kam qoldi. Meni ovqat bormikan? Uyda ovqat borda. Sandiqda ovqat bor. Ey, yo'q, men hammasini olib oldim. 59 ta qoldi. 5 tasini yeb oldim. Yadu. Ashini o'ldirmangacha qo'ymayman men. Mana mana mana. Bu yoqqa kel, maraz. Uy oy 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 oy. Onasini imza yomon bo'ldi lekin. Dan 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 darna tugda darna. Voy, ikki qavat uyimiz chiroyli bo'lyapti. Keyingi qismlar ham chiqadi, Abdulloh. Do'stlar, mana hamma ishlar davom etadi. Keyingi qismlar ham chiqadi. Hozircha muammolar bor. Endi biz bugungi videoroligimizda gapirma bori ketaver. Kelchi uyga. Telefon o'ynashni yaxshi ko'radi. E'tibor bermaslar do'stlar. Ha, endi keyingi videolar ham chiqadi, Abdulloh. Ha, albatta. Vaqtingiz bo'ladimi, Abdulloh? Qani, unda xayrlashib qo'yingchi. Xayr do'stlar, sizlar bilan yana Abdulloh bo'ldi. Keyingi qismlarda ko'rishguncha. Mayli do'stlar, sizlar bilan yana Asadbek bo'ldi. Videomizga podpiska bosmasdan ko'rayotganlar ko'p ekan. Shuning uchun podpiska bosib qo'yinglar, likelarni ham esdan chiqarmanglar. Bu mehnatlarimiz sizlar uchun maroqli dam, sizlarga befoyda bo'lmadi degan umiddaman. Mayli do'stlar, sizlar bilan Asadbek bo'ldi. Abdulloh va o'yinimiz tugadi.